Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmak ne bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah Teala'ya bir adet hamdü senalar bolsun ki büyük Ramazan keçelerinden biri de sizlerine muhteşem cami mescidlerinizde teravih namazı, hatm-ı Kur'an esnasında ilmi marifi sohbet otkazış imkanını siz bilen bizge ata kıldı. Allah bu sohbetini hayırlı, berekatli kılıp hammamız için menfaatli buluşunu nasip etsin. Ötken sohbetimizde İslam'da ilim mavzusunu devam ettirgen edik. Onda Müslüman ümmeti okus yazışını bilmeydigan ümmetten Kur'an hidayeti, şeriat talimatı esasıda bütün başlık madrasaya katneydigan halk digan unvanını aganını aytib ötken edik. Talim muhasasaları kanday rivojlangani, unda ilim veriş üslubları kanday yo'lga qo'yilgani, hamma tarafdan butun musulmon ummati, katta kichik, erkak ayol, yosh qari ilim talab qilishni o'zi uchun farz amal deb bilib, bunga amal qilganligini aytib o'tgan edik. Ta'lim muassasalari rivojlanib borib, Darul Funun universitet darajasiga yetgani, bundan 20 yillarcha oldin Birleşken Milletler Teşkilatı'nı muhasseseleri bilen birgelikte İslam alamıdaki üçte üniversitetini min yıllık toyu kılıngenini aytib otken edik. Müslümanlardan alamını başka tarafı özünü üniversitetini min yıllık toyunu kımakçı bulsa yani 800 yıl kütüşü kereklikini aytib otken edik. Ana şundaki ilim, marifet, taraqqiyot musulmon olamida gullab yashnab turgan paytda olamni boshqa qismida holat qanday ekanini o'sha boshqa olamni vakillari musulmon emas tarixchilar, olimlardan biri Zikret Hunke o'zining Allohning quyoshi Yevropani yoritar degan kitobida quyidagicha ta'riflaydi. 9-chi 10-chi, 11-chi, 12-chi milodiy asrlarda Yevropani 95% odami o'qish yozishni mutlaqo bilmasdi. Bilganlar juda oz sonlik edi. Hattoki podshohlar, vazirlar, saroyini ayollari ham o'qish yozishni bilmasdi. Mashhur qirol Sharn yoshi katta bo'lib qolganda bir oz yozish o'qishni o'rgangani hammaga ma'lum. Cherkovdagi rohiblar, u yerdagi ibodatga berilganlar qalam ushashni umrlarida tajriba qilib ko'rmagan edi. Qalam ushash qanday bo'lishini bilmasdi deydi. O'zlarini odami. O'zlarini odami shundoq deydi. Ana o'sha Müslüman alamıdan başka alam kalam uşaşını, kandey buluşunu bilmeyi turgan bir payitte Allah'ını ve nun ve kalami ve ma yasturun ayeti bilen, kalam bilen kasam, kalamlarda yazılgan satırlar bilen kasam
ummati bo'lgan musulmon ummati qalamni o'ynatib dunyoni ilmga ko'mib tashladi. Musulmon qalamkashlar dunyo hali yuzini ko'rmagan ilmiy asarlarni bitirib dunyoga to'ldirib tashladi. Hammaga ma'lumki, ilm bor joyda kitob bo'ladi. Kitob bor joyda ilm rivojlanadi, xalq rivojlanadi. Musulmon ummati kitob yozish, kitob tarqatish, kitob o'qish bo'yicha dunyoni lol qoldiradigan mo'jizakor ishlarni qildi. Kitobni nafaqat o'qish, yozish, balki insoniy madaniyatda eng qimmatbaho jawhar darajasiga ko'tarish imkoniga ega bo'ldi. Musulmon olamida yozilgan, bezalgan, muqovasi go'zal qilingan kitoblarni eng qimmatbaho sovg'a sifatida podshohlar, ulkan arboblar bir-birlariga sovg'a qiladigan bo'lishdi. Mol emas, dunyo emas, taqinchoq emas, tillo emas, balki eng qadrli sovg'a tortiq kitob bo'ldi. Musulmon olami shuni yo'lga qo'ydi. Kitob ilm manbasi bo'lganligi uchun kitobga xizmat qilish har bir mu'minni, har bir musulmonni faxrlanadigan ishiga aylandi. Bag'dodning xalifasi Ma'mun o'z ayonlarini chaqirib maslahat qildi. Maslahatdan bosh mavzu xalqimizga bir tortiq qilaylik. Xalqqa manfaat beradigan, foyda beradigan, xalqni xursand qilib bizni haqqimizga duo qiladigan bir kattaroq ish qilaylik. Ayonlar menga maslahat beringlar dedi. O'sha majlisga nechta odam, qaysi kasbda, vazirmi, boshqami, kim yig'ilgan bo'lsa hammasi bir ovozdan undan bo'lsa olampanoh xalqqa bir kutubxona hadya qiling deydi. Ana shunda Bag'doddagi markaziy kutubxonani qurib, o'sha yerga kitoblar to'ldirildi va uni Doril Hikma, Hikmat uyi deb atardi. Keyinchalik mana shu kutubxona Doril Hikma dunyo tarixida birinchi marta Fanlar Akademiyasiga aylandi. Faqat o'sha Bag'dodda xalifani huzuridagi shahardagina kutubxona bormas edi, balki boshqa taraflarda ham bor edi. Bag'dodning o'zida o'sha katta kutubxonadan tashqari yana 100 ta kutubxona bor edi. 100 ta. Biz og'zimdan lop etib chiqib ketyapti kutubxona deb. Lekin kutubxona qanday bo'lishini bir bilaylik. U vaqtda chopxonalar bo'lmagan. Har bir kitob qo'l bilan yozilgan, harflar, siyoh bilan. Bitta kitobni yozishga xattotlar oylab o'tirishgan. Shunaqa bo'lsa ham Bag'dodda 100 ta kutubxona bor ekan. 100 ta kutubxona bor ekan. O'sha vaqtda Najaf shahri musulmon olamini kichik shaharlaridan biri bo'lgan. O'sha kichik shaharni ham kutubxonasi bor ekan. Haligi kutubxonada biz aytgan qo'l bilan yozilgan kitoblardan atigi 40 mingtagina bor ekan. Bu kichik kutubxonaning gapi. Kichkina kutubxonaning gapi. 40 ming nusxa kitobi bor ekan. Yana boshqa shaharlarni oladigan bo'lsak, Tusda kutubxonani qilib qo'yib, kitoblarini ro'yxat qilishgan ekan. Kitoblarni ro'yxati tuzilgan qog'ozlarni jildlab, bolishdek 10 jild bo'lgan ekan ro'yxatni o'zi. Ana musulmon olamini kitobga bo'lgan e'tibori, ilmga bo'lgan e'tiborini bir ko'rinishi. Bu kitob ishiga faqat podshohlar, katta odamlar, olimlargina urinmasdan oddiy xalq ham uringan. Har kim, demak, o'zining qo'lidan kelganicha bu borada
o'zini ishlarini qilgan. Chavandoz askar odam. Askarlar odam odatda o'zi kitob o'qishga vaqti bo'lmaydi. Lekin shulardan Usama ibn Munqiz degan mashhur odam o'zini esdaliklarida aytadilar. Salibchilar, la'natlar hamma yo'g'ini talon-taroj qilishdi. Yurtimizni vayron qilishdi. Bolalarim, ahli ayolim, yaqinlarim sog' qolganiga shukr. Molimni hammasini talashib ketdi, uni hech keragi yo'q, bir pul. Lekin menga jon achchig'i bo'lib, eng qiyin bir holatga solgan narsa kitoblarimni payxon qilganlari bo'ldi. Mani kitoblarim ko'p emas edi. Lekin juda ham yaxshi, chiroyli asl kitoblarni yiqqan edim. 4000 tagina edi, deydi. Bir chavandoz askarni 4000 tagina kitobi bor ekan. Haligi 4000 ta kitobni payxon qilganlar yevropaliklar, salibchilar. Ular vahshiy. Kitob nimaligini bilmaydi. Yozish nimaligini bilmaydi. Qalam ko'rmagan. Shuning uchun bu nima deb payxon qilgan. Ilm manbasini yo'q qilgan. Kuydirgan, nima qilsa qilgan. Ana mana shunaqa holatlar demak bo'lgan. Amirlar ham boshqa ayollar ham o'zini boyligi sifatida kitobni ko'rar edi. Buxoroni amiri kasal bo'lib qolib, tuzalishi qiyinlashganda bir yosh tabib yigit chiqibdi. Shunga ham ko'rsataylik deb olib kelganda Ibn Sino kelgan. 18 yoshli yigit. Alloh manfaat berib, amir tuzalib, istaganingni ista deganda kutubxonangizni beraman, bir o'qiy degan. Ya'ni uni arki to'la kutubxona ekan. Kecha ham aytdik, yosh Ibn Sino kirib u yerdan maza qilib kitoblarni o'qdi. Keyin esdaliklarida yozadiki, men Buxoroning amirining kutubxonasida hali odamlar nomini eshitmagan kitoblarni ko'rib o'qidim, deydi. Nafaqat shaharlar, saroylar, amirlar yoki boshqalar, balki muassasalarni ham o'zini kutubxonalari bo'lar edi. Shifoxonalarni, madrasalarni, yana boshqa ilmiy muassasalarni ham alohida o'zini kutubxonasi bo'lar edi. Nasiriddin Tusi degan mashhur falakiyot ilmini olimi bor. Musulmonlarimizning eng katta olimlaridan, bizi Ulug'bekka o'xshagan shu kishini Tus shahrida rasadxonasi bo'lgan. Rasadxonani kutubxonasida 40 ming nusxa kitob bor ekan. Ilmiy muassasa, yulduzlarni o'rganishadi. Lekin kutubxonasi bor, 40 ming ta kitob, hammasi qo'l yozma. Ya'ni 40 ming kitobni har biriga xattotlar bir oylab, ikki oylab, uch oylab o'tirgan. Ana mana shuni qilib yuzaga chiqarib, rasadxonaga kutubxona qilib qo'yibdi. Buxoroni amirlaridan biri kerak bo'lib qolib, bir tabibni huzuriga chorlabdi, odam yuboribdi. Borib palonchi tabibni olib kel, chaqirib kel. Chopar borib, shunaqa amir hazratlari sizni so'rayapti, kerak bo'lib qolibsiz, degan ekan, ming marta uzr. U amir janoblariga borib, meni uzrimni ayting. Men ko'chayotgan edim, kitoblarimni 400 ta tuyaga yuklab qo'ygan edim, borolmayman, debdi. Tabib odam, mulla emas, o'qituvchi emas, kitob yozuvchi emas, tabib odamni uyini ko'chayotganidagi yukini ichida 400 tuyaga yuk bo'ladigan kitobi bor ekan. Bu roman emas. Odamlar o'zicha o'tirib to'qib olmagan.
Bu hujjatlik, dalillik, yozuqlik turgan narsalar. Ana musulmon olami kitobni qay darajaga yetkazgan? Olamni kitobga to'g'rizib olgan. Hozir dunyoning qayeriga borib, muzeyga, o'sha kitob saqlanadigan joyga qadimgi qo'l yozmalarga kirsangiz, hammasi musulmonlarniki. Hammasi musulmonlarning qo'l yozmalari. Hali o'qib olishgani yo'q. Mana biz o'zimizda Beruniy nomidagi qo'l yozmalar instituti ma'hadi bor. Ro'yxatini qilishib olgani yo'q hali. Qilishyapti yana. Juda qattiq urinishyapti, bo'lyapti, jild-jild bo'lib ketyapti. Kitobning nomi, muallifi, yozilgani juda yaxshi ilmiy nimalar. Lekin hali ichidagi narsani o'rganishga ancha ketadi. Hammasi qo'l yozma. Ana mana shu haqiqatlar bizni doim esimizda turishi kerak. Ana shuni demak qadriga yetishimiz kerak. Ayniqsa katta yoshdagilar yaxshi bilsa kerak. Dini kitoblarimizga qatag'on bo'lganini hamma yaxshi biladi. Alhamdulillah hozir dini kitoblarimiz tarqayapti. Buni ko'pimiz qadriga yetmaymiz. Bu ham bitta kitobda deyapmiz. Lekin o'shki vaqtni ko'rganlardan bir vodiyga borganimda gaplashib turib, katta oqsoqol odam Alloh rahmat qilsin o'tib ketdi. Butun xalqqa baqirib gapirdi. Ey xalq, tushuninglar, mana u chiqayotgan kitoblardan olib o'qinglar. Biz o'zimiz bir vaqtida bitta otga bitta kitobni almashtirganmiz. Ot katta narsa endi u vaqtida. Topolmaganmiz, yo'q edi. Alloh bizga berdi, buni shukronasini qilinglar deb bir katta marosimda baqirdi. Haqiqatan mana shuni biz shukronasini ham qilishimiz kerak, yana ko'proq qilishimiz kerak. Ilgari kuni internetda juda dabdaba bilan xabar chiqdi. Nima xabar? Qo'shni jumhuriyatlardan birida Qur'oni Karimning 30-chi porasini tafsiri chiqibdi. Uni Eronni elchixonasi amalga oshiribdi. Ko'ryapsizlarmi? Bugun ilgari kungi xabar. Endi mustaqil bo'lganidan 22 yil o'tib Qur'onni 30-chi porasi Eronni elchixonasi tomonidan chiqarildi. Alhamdulillah bizniki, shu bularni yaxshi bilishimiz kerak biz. Ana o'sha ilm, ma'rifat, kitob ishlari musulmon ummatini ilmni barcha sohalariga asos solish yoki asos solganlarini haqiqiy rivojlantirishga samara bo'ldi. Ilmni qaysi bir sohasini qaraydigan bo'lsak, o'sha yerda, o'sha vaqtlarda musulmonlar peshqadam bo'ldi. Misol uchun kimyo ilmini olib ko'raylik. O'ruslar uni kimyo deya olmasdan ximiya deydi. Musulmonchasini to'g'ri ayta olmasdan x qilib olgan keni. Shundan bilinib turibdiki, ularning o'zida bu ilm yo'q. Ana kimyo ilmi musulmonlar kelib shu ilmga asos solmaguncha dunyoda bo'lmagan. Ba'zi bir o'sha ilmga o'xshash narsalarni qilsa, afsungarlik uchun qilingan. Odamlarni aldash, fokus ko'rsatishga o'xshagan. Haligi qorishmalarni bir-biriga aylantirib ko'rsatilgan. Lekin musulmonlar buni haqiqiy tajribaga bo'ysunadigan, elga, yurtga, hayotga manfaat beradigan ilmga aylantirishdi. Buyuk bobolarimizdan Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy rahmatullohi alayh o'zining Mafatihul Ulum degan katta kitobida mana shu kimyo ilmini ta'rifini, bu ilm qanday ekanligini demak yozib ketgan. U 300-chi hijriy sanada vafot qilgan odam. Ana undan keyin bu ilm musulmonlarning qo'lida rivoj topdi. Jabir ibn Hayyon rahmatullohi alayh bu ilmga asos soldi. Yevropaliklar 1925 yillarda tan olib, haqiqatan ximiya ilmini, kimyo ilmini musulmonlar demak tashkil qilgan ekan. Jabir ibn Hayyon
buni asoschisi bo'lgan ekan deb rasman tan olib yozishdi. Ana undan keyingi kelgan ulamolarimiz Abu Bakr Rozi rahmatullohi alayhi boshqalar kimyoviy tajribalar qilib moddalarni bir-birlariga aralashtirib yangi moddalar shakllantirish, o'sha kimyoviy uslubni qo'llab dorilar tayyorlashni yo'lga qo'yishdi. Olam hali uxlayotdi, bunaqa narsadan xabari yo'q. Ana undan keyin yana ilm rivojlanib, musulmonlar qo'lida kelib-kelib Aydemir rahmatullohi alayh o'sha kimyoviy tajribalarni keng demak tarzda oborib atom va raketalarga uchirishga quvvat beradigan narsalarni dunyoda birinchi bo'lib shu odam demak kashf qildi. Keyinchalik shu ish odamni ishini davom ettirganlar haligi narsaga erishdi. Mana shular hammasi İslam alamında bo'ldi, Kur'an'ın tasirida bo'ldi, şeriatın tasirida, Resulullah'ın sünnetlerinin tasir ostida bo'ldi. O'sha Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy ham, Jabir ibn Hayyon ham, Abu Bakr Rozi ham, Aydemir ham, hammalari muxlis musulmon insonlar. Kecha aytdik, Ibn Sinolar 10 yoshida Kur'an'ı yodlab bo'lgan odamlar. Bugün ularını bizge İslam'dan begona adam kılıp körsatışları otmaydı buna kadar sefer. Müslüman adamlar İslam'ın tesiri de İslam'ın türküsü bile demek dünyanın ilimge çöngeller. Ana bana şu neselerini biz cüde yakışı düşünüp yetişimiz gerek. Hususan yaşlarımız şunun için muhlis Müslüman olarak ilmni turli sohalarini puxta egallash, yaxshilab o'rganish, unda peshqadam bo'lish, xalqqa, erga, yurtga xizmat qilish, vatanni, elni, yurtni taraqqiy etgan xalqlarni oldingi safiga olib chiqish uchun harakat qilish bizning diniy burchimizdir. Iymonimizning ajralmas qismidir. Shariatimizning buyrug'i, Qur'onning ta'limoti, Rasuli akram alayhisolatu vasallamning sunnatlarining ko'rsatmasi. Şu ekanligini biz tushunib yetishimiz kerak. Bu albatta bir kun, bir yil, bir oyda bo'lmaydi. Asta-sekin bo'ladi. Lekin xalq tushunishi kerak. Yoshlar tushunishi kerak. Bo'lgan bo'lmagan narsalarga umrlarini zoya qilmay, ilmga urinishlari kerak. Urunganda ham astoydil, puxta. Men ham o'sha Ibn Sino bo'laman, Farobiy bo'laman, falonchi bo'laman, pistonchi bo'laman. Ular bobom bo'lgan, men nabirasiman degan İhlas bilan urinishlari kerak. Allah subhanahu va taolo barchalarimizda ushbu haqiqatlarni to'g'ri tushunib yetishimizga, dinimizni go'zal ta'limotlariga amal qilib, elimiz, yurtimiz, vatanimizda ilm, ma'rifat taraqqiy topishiga, avvalgidan ham yaxshi bir holatda hamma xalqlarga, demak, faqr bilan ilm xizmatini qilishga yoshlarimiz, xalqimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Biz aciz bandaların büyük Ramazan ayının keçelerinden biri de özünle üylerinden bir uy bulmuş üşbu mübarek mescidde teravih namazıda Kur'an-ı Kerim'ni hatim kılarak özünden umudvar bulup özün emir kılgenin deyin dua kılmaktamız. Seni özün bu
dualarımızı özün va'da qilganingdek qabul eylagin. Alloh ushbu xatmi Qur'onni tarovihda o'qilgan xatmi Qur'onni özün dargohingda qabul eylagin. O'tganlarimizni barchalariga savoblarini erishtirgin. Qolganlarga bizlarni hammamizga Qur'oni Karimni özün hidoyat chiqirgin. Oxiratda shafoat chiqirgin. O'qilgan namozlarni ajrini, savobini ko'paytirib bergin. Günahlarımızın mağfiret buluşuna sebep çıkırgın. Ahirette Parvardigara Kur'an-ı Kerim şefaatçi bulup berçelerimizin bidar bulgarlığımız, onu tinglegenimiz, okuganımızla Allah Ta'ala'ya aitip kulumuzdan uşaf cennetki alıp girişini nasip etken. Allah büyük Ramazan ayıda umut bilen tutuyorken kündüzgü rozalarımızın dergahinde kabul eylegin. Bu ibadetlerimizin kabul eylep günahlarımızın mağfiret buluşuna sebep çıkırgın. Tutgan rozalarimizni ham qiyomat kuni shafoatchi bo'lib qo'limizdan yetaklab rayyon eshigidan jannatga olib kirishini nasib etgan. Alloh ushbu xatmi Qur'onni uyushtirgan azizlarimiz, muhtaram imom domlamiz, bu kishining noiblari, mutavarrilari, masjid hay'ati a'zolari, masjid qavmlari, bu xatmga xizmat qilgan, hissa qo'shgan hammalarini o'zing qilgan buyuk ishlari uchun ajr savoblarini ham buyuk qilib bergan. Daima shunga o'xshash xizmatlarni qilib xalqimizni duosini olib yurishlarini nasib etgan. Muhtaram imom domlamiz go'zal tarzda xatm qilib, Qur'onni avvalidan oxirigacha xalqimizga o'qib berdi. Alloh taolo bu kishini o'zining hifz himoyasida asragan, zehnlarini yana ham o'tkir qilgan, hafizalarini yana ham kuchli qilgan, uzoq yillar davomida barcha qorilarimizga ustoz bo'lib xatimlarga o'tib Qur'on nurini, ta'limotini elda, yurtda, xalqda, vatanda taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu kishini tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Parvardigora, elimizdan, yurtimizdan muhtaram domlamizga o'xshagan puxta qorilarni ko'plab yana tayyorlanib chiqishida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh bu xatimda ishtirok etgan azizlarni barchalarini o'zing hifzi himoyangda asragin. Sağ salamat, tinç aman kırgın. Kırgın ibadetlerini dergahinde kabul eylegin. Kur'an-ı Kerim'ni evveliden ahire geçe namazda turup, okup, yetkizip, eşittiler. Bunu her bir harfiga uzun acırını, sevabını köpeytirip bergin. Hatmi Kur'an'dan keyin barakat nazır buluşu, rahmetin razır buluşu hakikattir. Dualar kabul buluşu hakikattir. Azizlerimiz özleri kullarını uzatıp senge dua kılmakçılar dualarını kabul eylegin. Sorovlari bor sorovlaridan afzalini bergin, tilaklari bor tilaklaridan yaxshisini bergin. Alloh bemorlarimizni barchalariga o'zining shifoyi komil, shifoyi g'oyibi bergin. Musofiri borlarni, musofirlari tezda oila a'zolari, bola chaqalari, qavmi qarindoshlarini oldiga yetib kelishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Hojatmandlarning hojatini chiqargin. Parvardigora, farzand taraflariga qo'sha-qo'sha farzandlar bergin. İlim tarafındakilerge ilmi ladun, ilmi Rabbani bergen. Yaşlarımızın kalbiga ilim muhabbetini sargın. Yaxşı okuşlarını okup, alim bolup, mutakassis bolup, elge, yurtge, ilimge hizmet kılıçları da uzun yardımcı bolgen. Allah türlü kasbkardaki azizlerimizin barçalarını, kasblarige, karlarige baraka bergen. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgin, turmushlarini farovon qilgin, o'zlarini bergan ne'matingga shukrni o'rniga qo'yib ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin, siroti mustaqimda barqaror qilgin, barcha orzu umidlarini ro'yobga chiqishda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz, eli yurtni tinchamon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Alloh bu go'zal masjidni ta'mirida obodonligida ishtirok etgan azizlarni barchalarini, hammalarini qilgan xizmatlarini biriga mingni ko'paytirib bergin. Bular bu dunyoda seni bayting bo'lmuş masjidni obod qilgan bo'lsalar, bularni hammalariga qiyomatda Parvardigor jannatdan qasrlar qurib bergin. Bu azizlarimizni himmatiga himmat qo'shgin, g'ayratiga g'ayrat qo'shgin. Doimo shunga o'xshash ulug' ishlarni qilib, o'zingni roziligini topib, ajr savoblarni ko'plab olib borishlariga nasib etgin. Alloh hammamizni o'zing hifzi himoyasida asrab, yanagi Ramazonlarga sog'-salomat, tinch omon kelib, bundan ham go'zal holatda ibodatlaringni ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bir rahmetike ya Erhamer Rahim.